Otajon, ular seni poyingga arzimaydi. Ey yasha. Topgan tutganim oyoq ostingga sotsam hamki, onajon, ular seni poyingga arzimaydi. Kasal bo'lsang, bir og'iz voyingga arzimaydi. Kasal bo'lsang, bir og'iz voyingga arzimaydi. Ota onalarimiz salomat bo'lishsin, o'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Bitta olqishlab bo'lmaydi bo'lmasa olqishlab. Qo'qon teatridan ham bor ha. Akram aka. Manga qarang, biz nuqul hamma ishni jup Qo'qon qilganmiz. teatridan Ha, to'g'ri. ham jup bo'ladi. Jup ham gapmi to'rtta bo'ladi. Mana. Pulni Qo'qon to'lab qo'ymaydi teatridan ham bor ha. Birinchi Saqlab yubordinglar. Qismga tegmanglar qism. Muzaffar aka, Bir avvalgilarga o'xshamasdan bitta qotib qolaylik. Avvalgilarga o'xshamasdan. Ha? Ha. Okani ovozlariga yomon tushadi. Ota nima qaysi bu ashnachi bolangiz bormi? Avvalgilarni aytib bering, avvalgilar, ha. Aka kelsangiz o'ynatib Ketdi. beraman. Man qo'g'irchoq qilaman aka. Adhamboga qilinadi. Ablaga Kelmasdan bo'lmasa hozir uni Qachon chiqarib qo'yardim sizda. Normal donigimda. Muzaffar aka, Mana operasiya o'tibdilar, mana. Xudoyicha e'lon qilolmayapti-yu. Normalda uni san'ati ovozi ham normal. Tavakkal aka. Bitta avvalgilarga o'xshamasdan bitta qotib Bitta, bitta, ozgina ko'p bas. Ozgina. Qani? Ketdi. Boshlang. Ustozlarning narsasini ayting. Ha, chiroyli. I? Akram aka bitta minutdan chiqib aka. Boshlang. Aytmayaptimi u odam? Boshlang, Abdulla aka. Ham bu odam. Mo. Aytdimi? Avvalgilar. Aka, bitta avvalgilar. Hamma Avvalgilar. odam Avvalgilar. bitta avvalgilarga o'xshamasdan bitta bo'lsa, Muzaffar aka, iltimos. Hamada bormi? Ketdi. Charx avzoyi Qisqa qisqa boshlandi. Bu mani qismim. Avvalgilarga o'xshamas. Hey, Endi inson qadri ham avvalgilarga o'xshamas. Kotibi. Ko'nglim ichra dardu g'am avvalgilarga o'xshamas. Kotibul davru raqam avvalgilarga o'xshamas. Kim ul oyning hajri ham avvalgilarga o'xshamas. Har kishi kim bir ulug' ishga yetibdir jonisor. Shiddati pastu baland kelganda ham bo'lmaydi har. Ey falak! Hey! Ey falak, hech kimni qilma besamar yo'llarda har. Javridin erdi alamlar endi tutmish o'zga yor. Nestam kim bu alam avvalgilarga o'xshamas. O'zimiz tilga olamiz, o'zimiz. Ya Muzaffar, masalan, 17 soat tayyorgarlik bo'lsang, bilmay qolamiz-da. Hozir charchaymiz. Nima sizlar qimmat qimmat narsa. Akram aka yo'qmi? Nima dedingiz? Nima qimmatini Voy, вообще. Bitta bo'lsa. Farg'ona tong o'tiraylik. Ras Farg'onada bo'lgan. Nima sen? Yo'q, ustoz, uni bilaman, siz ayting deganim yo'q. Bismillah. Uzoqni tong. Ey, yashay hofiz. O'rtab yuragim bag'rima madad yora giryoni tong otguncha. Hey! Men vamqu sen uzra vaslingga yetolmayman har kecha qaror gahim yora ostona tong otguncha. Yashang hofiz. Har kecha qaror gahim yora ostona tong otguncha. Mayli. Oqshomda jalolingga shamila munavvar qil. Sen birlam yonay andaya Qo'yaman. Doda parvona tong otguncha. Naylaki ilojim yo'q har go'shada evlar mana torildi haziniga dod yora Farg'ona tong otguncha. Ey, yashang hofiz. Ayrilgan o'lmas mana yora sog'ingan o'z qadrimga yig'lar. Aka, barchaga. Yo'lini bersin. Bismillah bo'lsin. Eng xalqimiz suygan hofiz bo'lsin. Yoningizda mana shuncha odam turibdi. Bitta ham tasini bir sheriklikka ololmaysizmi? Men kamchiliklarga uzr so'rayman ustozlar. Yo'q, zo'r.